hesaplayın. Quyidagi ifadalarni hisoblaymiz. Birinchisi, tangens 1 gradus, tangens 2 gradus, va hokazo tangens 88 gradus, tangens 89 gradus. Demak, 1 gradusdan boshlab to 89 gradusgacha bo'lgan tangenslarni ko'paytmasi. Burchaklarni ko'paytmasi, tangenslarni ko'paytmasi. Biz dastlab o'rtadagi hadlarni ham, ayrimlarini yozib olaylik. Ko'paytiruv. Tangens 44 gradus, ko'paytiruv tangens 45 gradus, tangens 46 gradus va hokazo tangens 88 gradus, ko'paytiruv tangens 89 gradus. Va bu ifodani hisoblash uchun tangens 89 gradusni biz tangens 90 gradus minus 1 gradus deb olishimiz mumkin. Buni keltirish formulasidan foydalanadigan bo'lsak, bu katangens 1 gradus bo'ladi. Tangens 88 gradusni tangens 90 gradus minus 2 gradus deb olishimiz mumkin. Keltirish formulasidan foydalanadigan bo'lsak, bu katangens 2 gradusga teng bo'ladi. Va hokazo, shunday qilib yuqoridan pastga tushib keladigan bo'lsak, tangens 46 gradusni biz tangens 90 gradus minus 44 gradus deb olishimiz mumkin. Bu keltirish formulasidan foydalanadigan bo'lsak, katangens 44 gradusni gradusga teng bo'ladi. Endi yana ifodani ko'raylik. Tangens 1 gradus ko'paytiruv katangens 1 gradus bu 1 ga teng. Demak, tangens 1 gradus tangens 89 ni ikkalasini ko'paytmasi 1 ga teng ekan, chunki tangens 89 gradus katangens 1 gradusga teng. Xuddi shuningdek, tangens 2 gradus tangens 88 gradus ko'paytmasi 1 ga teng. Chunki tangens 2 gradus tangens 2 gradus va katangens 2 gradus ko'paytmasi 1 ga teng. Xo'p, shunday qilib qisqartirib keladigan bo'lsak, tangens 44 gradus, katangens 44 gradus 1 ga teng. O'rtada bitta had qoladi. Mana bu ikkitasini ko'paytmasi 1 ga teng, va mana bu tangens 45 gradus o'zi 1 ga teng. Shunday qilib bu ifodani ko'paytma ifodaning qiymati 1 ga teng ekan. Javob: birinchi ifodaning qiymati 1 ga teng. İkinci misal götürüyoruz. Sinus 56 gradus, sinus 124 gradus, 134 gradus, 236, 28, 88, 178, 208. Bu. Dastlab suratını görelim. Suratı da. Mana bu ikkita burchak birinchi chorak burchagi ekan. Ularga tegmay turaylik. Mana bu ikkitasini o'zgartiraylik. Sinus 124 gradus. Buni biz sinus 90 gradus qo'shib mana bu burchaklardan birortasini olish mumkinmi? 34. 34 deb olishimiz mumkin. 34 gradus. U holda bu ham teng. Keltirish formulasiga ko'ra kosinus 34 gradusga teng. Xo'p, yaxshi. Sinus 34, kosinus 34. Endi mana buni ko'raylik. Buni kosinus 180 gradus qo'shib 36, 20, 36, 56. Demak, mana bu 56 chiqdi bu yerda. Bu ham teng minus kosinus 56 gradusga teng. Bu yerda ham keltirish formulasidan foydalandik. Endi mahrajga o'taylik. 28 gradus, 88 gradus. Birinchi chorak burchaklari ekan. Qolganlarini ham birinchi chorakka keltiraylik. Bu teng kosinus 178 gradusni biz 90 gradus qo'shib 88 gradus deb yozishimiz mumkin. 88 ishlatilyapti, biz ham shuni ishlataylik. Bu ham teng keltirish formulasiga ko'ra minus sinus 88 gradusni hosil qilamiz. Yani sinus 208 gradus. Bunu sinus 180 gradus koşu 28 gradus deb olishimiz mumkin. 28 gradus bor, juda yaxshi. Teng keltirish formulasidan foydalanamiz. Minus sinus 28 gradus. Yani hammasini o'rniga olib kelib qo'yamiz. Bu holda ifodalar mana bu yerda yozaman. Sinus 56 ko'paytiruv kosinus 34 minus
minus var mı? Bu müsbetten bana bir de minus var. Minus ya minus plus buladı. Demek plus sinus 34 köpeytiru kosinus 56. Şimdi mahraç götürüyoruz. Bunu özünü köçürüyor zaman kosinus 88 gradus. O bir de işara kan diye buladı. Minus köpeytiru minus plus bularken sinus 88 köpeytiru sinus 28 gradus. Bak şimdi kalın bana bu ifadanı hasıl kıldık. Yani de suratta sinus, kosinus, kosinus, sinus. Suratını kuyla geçiyor açımız mümkün eken. Sinus 56 gradus, koşu 34 gradus. Yani yığındanın sinusu. Mahrajda kosinus 88 gradus, minus 28 gradus. Yani kosinus da minus bu geldi, bir yerde ortada plus bulardı. Teng. Suratı 56'ya 34'ni koşsak 90. Mahrajda kosinus 88 minus 28 60. Sinus 90 gradus 1'ge teng. Kosinus 60 gradus 1 taqsim 2'ge teng. Demek cevap 2'ge teng ekan. Şunday qilib bu ifodaning qiymati 2'ge teng ekan.